20 bab. Şu çağda Benyamin qabilasidan bo'lgan Bikrining o'g'li Shiba degan bir osal odam shu yerda edi. U burg'i kelib, Yeshayning o'g'li Davudning bizga o'tkazib qo'ygani yo'q. Bizning ham uningda qarzimiz yo'q. Hey İsraillar, hammamiz o'z o'ylarimizga qaytayli, dedi. Shuningdan keyin barliq İsrail xalqi Davudni tashlab Bikrining o'g'li Shibaga agishib ketdi. Yahuda qabilasidagilar bo'lsa, o'zlarining podshohiga sodiq bo'lib, Yordan daryosidan Yerusalimga qadar uningga agishib keldi. Davud podshoh Yerusalimdagi o'rdasiga qaytib kelib, ordani saqlashga qoldirgan 10 to'qalni maxsus bir uyga o'rinlashtirib, nazarbat ostiga oldi. Davud podshoh ularning turmushiga qaradi, lekin birarsi bilan billa bo'lmadi. Ular toki ömrünün oxirigacha nazarband ostida tul xotinlardek yashidi. Shuningdan keyin Davud podshoh o'z qo'shinining bosh sarkardasi Amasaga 3 kun ichida Yahuda qabilasidagilarni huzurimga jam qil. O'zingmi bu yerda bo'l dedi. Amasa Yahuda qabilasidagilarni jam qilg'ili ketdi. Lekin u belgilangan vaqt ichida qaytib kelmadi. Shunga Davud Abishayga, Bikrining o'g'li Shiba bizga Absalomdinmi eg'ir ziyon elib keladi. Sen odamlarimni boshlab berib, uning kaynidan qo'g'la. Bo'lmasa u sepirlari mustahkam bir shaharni tepib kirib elib, yo'shinib oldi, dedi. Shuning bilan Yoabning odamlari Kretlar bilan Pelitlardan tarkib topgan Yasavullah va Bahodirlar Abishay va Yoabga agishib, Yerusalimdan yo'lga chiqib, Bikrining o'g'li Shibani qo'g'lab mangdi. Ular Gibondagi Qoram tashning yeniga kelganda, Amasa ularning oldiga chiqdi. Yoab jang kiyimlarini kiygan bo'lib, beliga g'ilobli xanjar isilgan kamar bog'lagan edi. U oldiga qarab manganda xanjar siyrilib tushib qoldi. "Yaxshimi sen qerindishim?" dedi Yoab Amasaga va uning yuzini so'yish uchun o'ng qo'li bilan uning soqilini tutdi. Amasa Yoabning so'l qo'lidagi xanjarni bayqimidi. Shu chaqda Yoab xanjarni uning qo'rsiqiga tiqib etdi. Uning uchay qirillari yerga shaloqlab tushdi. Amasaga ikkinchi xanjar urishning o'rni qolmadi. Uning jini darhol chiqdi. Shuningdan keyin Yoab va aksi Abishayla Bikrining o'g'li Shibani davomli qo'g'lashga mangdi. Yoabning odamlaridan bir yosh yigit Amasaning jasadi yenida turib, "Kim Yoab bilan Davud taraf tutsa, Yoabning orqasidan mangsun," dedi. Amasaning jasadi o'z qiyniga milinib, cho'ng yo'lning o'ttirsida yotatdi. Yilqi yosh yigit o'tib ketayotgan har bir odamning jasadini ko'rganda, uningga qarab turib qolganligini ko'rib, jasadni yo'ldan so'rab etizga opirib, ustini bir chapon bilan yepib qo'ydi. Jasad cho'ng yo'ldan yo'tib etilgandan keyin hammaylan Yoabga agishib, Bikrining o'g'li Shibaning kaynidan qo'g'lab ketdi. Shu asnoda Shiba barliq İsrailiya qabillarining zeminlarini besib o'tib, Bayt Maakadagi Abel shahriga yetib keldi. Bikri qabilasidagilarning hammasi yig'ilib, Shibaga agishib shaharga billa kirgan edi. Yoab va uning odamlari Shibaning Bayt Maakadagi Abel shahrida ekanligini anglab, u yerga berib shaharni qamal qilib oldi. Ular shahar sepliga yo'lab to'pa dövildi va sepilni urib buzishga boshladi. Shu paytda bir dona ayol shahar ishidan, "Anglanglar, anglanglar, Yoabga danglar, bu yoqqa kelsin, uningga deydigan gapim bor," deb tovladi. Yoab yilqi ayolga yaqinroq keldi. "Sizlar Yoab bo'lamla?" deb so'radi ayol. "Ha, men shu," dedi Yoab. "Didaklarning gapiga quloq solg'ayla," dedi ayol. "Ha, anglabotiman,"
dedi Yoab. Ayol gepini davom qilib, qadimkilar maslahatni Abeldi al, barliq davolar unda hal bo'lar debdikan. Biz Isroiliyaning tinchlikparvar, sodiq kishilaridanmiz. Sizlar Isroiliyaning bu ana shahrini vayron qilmoqchi bo'ldilar. Sizlar nima deb Parvardigorga tava bo'lganni yo'q qilmoqchi bo'lyaptilar, dedi. Xudo saqlasin, dedi Yoab. Men bu shaharni hargiz vayron qilmoqchi yoki yo'q qilmoqchi emasman. Hargiz undaq emas. Efraim tog'liq rayondan bo'lgan Bikrining o'g'li Shiba degan bir odam Davud podshohga qarshi isyon ko'targan edi. Faqat shu bir kishini topshirib basanglar bo'ldi. Men bu shahardan ketaman. Bo'ladi amsa. U odamning qolisini sepildan sizlarga tashlab berimiz, dedi ayol. Shuning bilan ayol butun shahar ahliga o'zining dono so'zlarini yetkizdi. Ular Bikrining o'g'li Shibaning qolisini kesib olib, Yoabga tashlab berdi. Yoab burg'usini kelishi bilan odamlari shahardan chiqib, o'z uylariga qaytishdi. Yoab Yerusalimga, ya'ni Davud podshoning yeniga ketdi. Yoab butkul Isroiliya qo'shinining bosh sarkardisi. Yehoyadanning o'g'li Binaya Kiretlar bilan Pelitlardan tarkib topgan Yasovullarning qo'mondoni. Adoram hasharchilarni boshqurg'uchi. Ahilutning o'g'li Yehoshafat taskirichi. Shiva bosh putukchi. Zadoq bilan Abiyatar ruhoniy edi. Yoyirliq Ira bo'lsa Davudning xususiy ruhoniysi edi.